Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Azizler, namazımızda birinci rekatta tilavat qilganimiz Sure-i Kerime Haşr suresinin ahirge ayetleri. Şu ayeti kerimede Allah Ta'ala bizge merhamet kıladı ki Estaizu billah ve la tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusahum ulaike humul fasikun. Sizler Allah'ını unutup, Allah'ını esten çıkarıp, Allah ham ularını özlerge unutturgan kimseler gibi bulmayın. Yani özlerini özlerge unutturgan. Ana o şeyler fasıklardır dedi. Bu ayet-i kerime nihayette biz için muhim bo'lgan ayet hisoblanadi. Oxirgi voqealarni ko'rsangiz, bo'layotgan olamda, internet olamida, ijtimoiy tarmoqlarda ba'zilar ajablanib yoqavushaydi, nahot shunaqa ham bo'lishi mumkinmi? Misol uchun aytadigan bo'lsak, oxirgi tarqalgan videolarda hozirgi kunda sotilayotgan eng o'sha qimmat kofelardan birini tayyorlanish jarayoni. Qimmat kofelardan birini tayyorlanish jarayoni. Bir hayvonga yedirarkan, mushukka o'xshaydi. Yeb, uni axlat qilib chiqargandan keyin o'shanisi qimmat bo'lar ekan. Bu filga ham berishar ekan, buni filga unikidan arzonroq ekan. Filla axlati va haligina axlati. Lekin o'sha hayvonni o'zi yemaydi. Odam yeydi uni. Mana oyatga nima taalluqli joyi bor desa, o'zi sekin keladi. Bunaqa misollardan men 2-3tasini aytsam, yana ham yaqinroq, aniqroq tushunasiz. Moda degan narsa bor, kiyim modasi. Erkaklarniki ham bor, ayollarniki ham. Buni oxiri yo'q. Bu yolg'on narsa. Bu odamlarni aldab sotish texnikasi. Moda deydi, yangisini u yog'ini bu yog'iga chiqardi va oxiri shu darajaga bordiki, o'sha oddiy odam kiyse uyaladi. Ko'chada kiyib bo'lmaydigan yirtiq narsalar modani eng yaxshi bir zo'r modaga aylandi. Ko'ylakdir, shimdir. Bu ham moda. Ko'rsangiz uni uyalasiz, kiya olmaysiz, uyda ham kiya olmaysiz. Lekin moda u. Bu ham odamlar qilyapgan ishdi. Yana bittasi. Alhamdulillah bizni bunaqa yurtimiz bunaqa balolardan uzoq qilsin. Yevropalarda, g'arbda, boshqa shu odamlar taraqqiyotini havas qiladigan joylarda. To'g'ri. Musulmon odamlarni ilmi fan texnikasi boshqasini o'rganadi. Va bu rivojlanishlikda peshqadam bo'lgan yurtlarga taqlid qilib shularni izidan borgisi keladi. Faqat o'sha narsani o'zini xolos. Lekin ularda shu narsa jarayon ketyaptiki, sen dünyaya erkeği bulup kegen bo'lsang, shundoq oxirigacha yaşayıp qolishga majburmassan. Xohlasang o'zingni operatsiya qildirib, ayolga aylantirishing mumkin. Yoki aksi, ayol bo'lsang, shu o'lguncha ayol bo'lib yurishing shart emas, majburmassan. Xohlasang operatsiya qilib, sen erkakka aylanishing mumkin. Yoki faqat bilan erkak bilan ayolni juftlash nikohi majburiy emas, xohlasang erkak bilan erkak nikohlan, ayol bilan ayol nikohlan. Bu ham mana huquq sanga. Erkinlik, xohlaganingni qilmaysan. Kimsan cheklaydi? Kimni haqqi bor san cheklashga? Ko'nglingni ko'chasi nimani tusayapti? Qilaver. Hech kim senga xalaqit bermaydi. Hattoki jins degan tushunchani ham ularda yo'q qilishmoqchi. Ya'ni xohlasang erkak ham ayol ham bo'lmaysan, neutral bir naqa bo'lasan. Mana buni erkinlik deydi ularning tilida. Bunga o'xshagan misollar juda ham ko'p. Oyatga nima bog'liq tomoni bor desa, Alloh taolo nima deyapti? Sizlar deyapti. Allohni unutib va oqibatda Alloh ularni o'zlarini o'zlariga unuttirgan kimsalar kabi bo'lmang deydi. Inson o'zini unutishligini
Sababi birinchi Allohni unutarkan. Inson o'zini unutganda hayvon yemaydigan tezakni qimmat pulga sotib olib yerkan. Uyda kiyishga uyaladigan kiyimni ko'chada moda deb kiyarkan. Erkinlik deb turib ayol ayol bilan erkak erkak bilan nikohlanarkan. Bunaqa misollarni ro'yxatda juda ham ko'p. Bu bizga ibrat bo'lish kerak. Demek ki azizlar, bu musibet qaydan keldi bilasizmi? Bu musibet Allah bergan narsani his qilmaslikdan keldi. Qanoat bo'lmasligidan shukr yo'qligidan kelib chiqdi bu. Allah bergan narsani oz dedi. Yetarli emas dedi. Menga ko'proq kerak dedi. Misol uchun aytaylik, mana shu kofe misolda olaylik. Alloh bir pok bir uyan bir daraxtni bir mevasida shuni tanovul qilib turdi. Menga yana ham yaxshirog'i, menga bu kayf bermayapti, menga bu maza bermayapti. Qimmatini xohlayman. Mana qimmati unaqa. Yana qimmatini. Zo'ri yo'qmi? Qimmati yo'qmi? Hech kim ichmaydigani yo'qmi? Bor, bor, bor deb turib, oxir nima? Tezakni ichyapti. Va endi bo'lar ekan-ku mana, maza qilsa bo'lar ekan-ku deyapti. Nimaga ertiroq bermading shuni deyapti. Tushundingizmi? Inson chegarasidan chiqsa, haddini buzsa, hayvon qilmagan ish qiladi. Hayvon qilmaydi u ishni. Odam doim chegarasida turish kerak, haddini bilish kerak. Inson shuning uchun avvalo o'zini tanish kerak. Tanimaslik musibat. Biz qanaqa yaratilishimiz, xilqatimiz, butun vujudimiz nimalardan iborat? Biz hayvoniy sifat va farishtani sifatlaridan tarkib topgan bir mavjudotmiz. Bizda hayvonni sifati ham bor, farishtani sifati ham bor. Hazrati Ali karramallohu vajhadan kelgan asarda xuddi shu ma'noni aytganlar. Inson farishta va hayvondan tarkib topgan. Uning sifati ham, buning sifati ham bor deganlar. Endi qarang. Kimni aqli, ya'ni shu farishtadagi sifat, aqli nafsidan ustun kelsa, nafsidan g'olib kelsa, nafs bo'lsa hayvonga tegishli, hayvoniy sifat. Kimni aqli nafsidan ustun kelsa, u endi farishtadan yuqori, farishta bilan barobar emas, yuqori bo'ladi. Chunki farishtada uni bezovta qiladigan, u uchun sinov bo'ladigan nima? Nafs bilan shayton yo'q edi. Lekin insonda bor. Endi kimni nafsi aqlidan ustun kelsa, ya'ni hayvoniy sifat farishta sifatidan ustun kelsa, aytganimizdek maishatga berilsa, modani izidan quvsa, qatta lazzat ekan, qatta zo'r ekan, qatta deb turib quvaversa, maza qilib yashashi bu dunyoda. Maishatda bu hammas. Oziga, boriga qanoat qilmasa, o'ziga o'zi chuqur kavladi u. Tushundingizmi? Kimni nafsi aqlidan ustun kelsa, endi haligi farishtadan o'tib ketavdi-yu. Endi bu hayvon bilan barobar bo'lmaydi. Buni isbotini ko'ryapmiz. Men hozir aytib bergan narsa buni isboti. O'zini tezagini yemaydi, odam yeyapti. Ko'ring bu narsani, guvoh bo'ling. Hayvondan pastga tushib ketadi endi. Barobarman. Hayvon desa xursand bo'lib yurmas, u hayvon emas. Hayvon desa, men hayvon bilan barobar ekanman desa, u adashadi, u pastga tushib ketgan bo'ladi. Hayvon deb gapirishlik o'shnaq odamni maqtash bo'ladi uni. Kimni nafsi ustun kelsa aqlidan. Demak bizga Alloh taolo ixtiyorni berdi. Xohla dedi. Aqling nafsingdan ustun kelsin, oqibati bu yo'l. Ya'ni jahannam. Nafsing aqlingdan ustun kelsin, oqibati nima? Jahannam. Bunga ham Alloh taolo nima oyati karimada aytdi. Lahum qulubul la yafqahuna biha. Ularni qalblari boru, lekin anglamaydi. Nimani anglamaydi? Haq so'zni anglamaydi.
qolgan narsani anglayveradi. Faqat haqqa kelganda ishlamay qoladi u qalb. Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Ularning ko'zlari bor, lekin ko'rmaydi. Ko'radi hamma narsani, haqq ko'rmaydi. Qolgan hamma narsani ko'radi. Walahum adhanul la yasma'una biha. Ularning quloqlari bor, eshitmaydi. Dunyodagi hamma tovush eshitadi, lekin haqq so'zga kelganda shunda parda tushadi, eshitmaydi. Qolganini eshitaveradi. Ulaika kal an'am deyapti Alloh taolo. Ana o'shalar chorva hayvonlari kabi. Balhum adol. Balki undan da tubarroqdir, ya'ni undan past degan. Ulaika humul g'afilun. Ana o'shalar g'ofildirlar degan. Demak azizlar, biz o'zimizni yaxshilab tanib olaylik. Bo'lmasa chegaradan chiqamiz. Hatto chegaradan chiqqanimizni o'zimiz bilmay qolamiz. Alloh taolodan duo qilib so'raymizki, Allohim bizlarni haddimiz, chegaramizdan chiqib qolishdan, o'zingga isyon qilishdan bizga panoh bergin. Allohim bizlarni nafsimizni o'zimizga yana ham yaqinroq tanitgin, toki ularni isloh qilishga bizda kuch-quvvat bergin, g'ayrat bergin. Allohim bizlarni o'zing rozi bo'ladigan amallarga yo'llab qo'ygin, oson qilgin, qalbimizga uni ilhom qilgin. Allohim kunimizga, rizqimizga, umrimizga, hayotimizga baraka bergin. Allohim o'zing haqda sobit qadam qilib adashtirmagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabi ajmoin. Rahmat.